Assalomu alaykum avtolar. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Asxon China Motors avtosalonidan bugungi videoyimiz pul topar avtomobillar bo'ladi do'stlar. Vau, avtomobillar yangi keldi. Ani Sprinter haydaydigan akalarga jo'natib qo'yishini o'zlari yaxshi bilishadi-da. Oblisovkalarni ham qarang-da, cho'tki. Xullas, viloyatdan viloyatga qatnaysizlarmi, shahar ichida qatnaysizlarmi, Rossiyaga yoki bo'lmasam oilaviy do'stlar, turizm, davlat tashkilotlariga, biznesni rivojlantirishga albatta bu avtomobil kerak bo'ladi do'stlar. Soqqani soqqiga uradiganlar shu bo'ladi do'stlar. Befoyda hali avtomobilga minib yurgandan ko'ra ro'zg'or bo'lgan yaxshi-ku. Xo'p, Jack avtomobilini bu nechta 22 ta mestaligimi aka? 21 ta mestaligi. 21 ta mestaligi. Qolaversa M3, M4 avtomobillarining hammasini har doimgidek do'stlar China Motors avtosalonidan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Yaqindan yordam beradigan insonlar bor. Assalomu alaykum. Akajon qandaysiz? Charchamasdan. Ismingiz nima edi? Oyatulloh. Oyatulloh aka bilan hozir do'stlar 2024-yilda China Motors avtosaloniga yangi kirib kelgan avtomobil bor va boshqa avtomobillarni naqdlovlarni olamiz. Yo'lingizdamiz, shovqin bo'lishi mumkin, e'tibor bermaysizlar. Ma'lumotlaringizga topshiramiz aka. Bav mashinamizni birinchi motor qismidan boshlab beraman. Motor qismi 2 litrli atmosferli motor bo'ladi. Sepli va zubchatka remen bilan jihozlangan avtomobil. Bu mashinamizga metan, propan gaz nimalarini ustunovka qilish avtosalon tomonidan garantiyasi bilan qilib beriladi. Garantiyalari kuymaydi. Jack Sunray mikroavtobusimiz. U ham 2 turbina metan, propan ustunovkalar qo'yib bersa bo'ladi. Xullas garantiyadan umuman chiqib ketmaydi. Garantiyalari chiqmaydi. Xullas akalar, mana bu avtomobilni qarang-a. Buni qorasi menimcha o'zgacha tursa kerak aka. Salonni qarang-a akalar, o'ta derisi. Qora rangdagi mashinasi bilan bemalol o'sha to'ylarga ham haydab borsa bo'ladi, kortej qilib. Seriyozmi? Da. Xo'p. Hozir bu 7 ta mestalik aka. Bu 7 kishilik emas, 9 kishilik variant aka. 9 kishilik variant. Salonni qarang-a akalar. Konditsioner tizimlari mavjud. Taksida yurganda ham klientlar ham maza qilib yursin, qarang. Avtomat korobka teng bo'li. Aka bitta savol. B kategoriya bilan haydasa bo'ladimi? B bilan haydasa bo'ladi. Imina 9 mestalikini. 9 ta mestaligini. Aha. Bo'ladi. Keyin bu mashinalarni даже кузов detal, ya'ni zapchastlarini, fara, oblisovka, lobovoy, даже jaklaniki ham bor. Jakla bavga qaraganda juda ham ko'proq kirib kelgan. Bulardan umuman qiynalmasdan topsanglar bo'ladi. Muammosi yo'q. Agar China Motorsga kelsangiz, hamma zapchastdan topib berishadi, muammosi yo'q. Qolaversa, avtosalon tomonidan 3 yil yoki qancha garantiya? 1 yil garantiya beramiz. O'sha propan metan ustunovka qilingandan keyin ham garantiyasi. Undan keyin ham garantiyasi bor. Xo'p, diski saka diskada kelar ekan aka. Saka diskalari bilan. Qorasi ham bor. Xo'p, shunaqa. Buni narxini aytmadik aka. Bu mashinamiz narxi 23 ming dollar. 23 ming. Hozirgi kunda. Skidkasi bo'ladimi o'zimiz? Skidkalari kelishganda kel gaplashamiz o'zlari bilan. Agar ma'qul kelsa, olib chiqib ketaveradi bemalol. Xohlasalar avtokredit, xohlasalar lizing, farqi yo'q. Liboy anaqa turdagi bo'lib to'lash uslublarini qilaveramiz. Shartnoma beraverasizlar. Shartnoma beraveramiz. Xo'p, bu yerda akalar 21 mestalik dedingizmi? 21 mestalik. Imina bu modelini ko'proq liniyalarga olishadi. Ko'rgan bo'lsangiz, Guliston, Toshkent yoki bo'lmasam Samarqand, Toshkent, Jizzax, Toshkent haydaydigan akalarimiz mana shu mashinadan ko'proq foydalanishadi. Liniyalarga ishlatiladigan mashinadan bittasi. Lekin sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Qorasi ham aka mafiyadagi odamlar mashinasiga o'xshar ekan. Tayinerovka qilsa вообще udar bo'ladi. Amerikanga qilib bo'lgan do'stlar orqalar ochiladi. Bu akalar mexanika korobkasimi aka bu? Bu mexanika korobkasi. Keyin eski vypuskalarga qaraganda bu yangilangan varianti. Nimasida yangilanadi aka? Monitor tizimi, tablo tizimlarida, keyin video registratorlar ustunovka qilib olib kelinyapti. Keyin o'zini paroklari eshigi ochilgan paytda chiqadi. Ha. Zavodskiy anari tarafda. Ha, passajerskiy tarafda. Zashniki bor do'stlar. Gap yo'q. Mana sizlarga jak. Sunray bu. Mana ko'rib turibsizlar? Passajer qismiga kelganda eshigini ochsak, avtomatikki parok qismi chiqib keladi. Salonning ichiga kirganimda umuman men bo'yim 1.75 bemalol tikkatib turaman. Har bitta o'rindiq tepasida konditsioner tizimlari mavjud. Har bitta o'rindiqda
o'zini xavfsizlik remenlari va USB portlar bilan jihozlangan mashinamiz. USB portlar bilan jihozlangan. Mashinani ko'rib turibsiz, shtorkalari bilan chiqadi. O'zini monitor tizimlari ham bor, aka. Buni ochganingizda liniya rahbarlari, masalan, reklama orqali ham pul ishlatsa bo'ladi bemalol. Mashinani monitor tizimi orqali bu yerdagi televizordagi videolarni qo'yib borish imkoniyati bor. Gap yo'q. Puldanchi, puldan gapiring-ki buni. Bu mashinamiz hozir benzinli varianti kelgan. Buni oldin mijozlarimiz bilishadi, gazli varianti ham bor edi. Gazli variantini Xitoy ustanovka qilib berganda ham zo'r ustanovka qilib bera olmayapti, qoniqtirmadi. O'zbekistonda o'zimizda metallarni ustanovka qilib bera olamiz. Narxi 31 ming dollar. 31 ming dollar. Bu mashinamizga garantiyasi bilan birgalik. Garantiyasi bilan birga. Endi akalar M3, M4 barchaga tanish. Jack M3, Jack M4 avtomobillari ko'proq Rossiyaga qatnashishga ham ishlatilyapti. Xorazmlik klientlarimiz masalan Rossiyaga ham qatnashadi bemalol. Boshqa viloyatdan kelgan klientlar ham Rossiyaga yoki bo'lmasa Dalniyga ko'proq olishyapti. Ko'rib turibsiz, M3 modelimiz ham, M4 modelimiz ham hozir 9 kishilisi nalichida tayyor. Hech bilanki. Bu mashinamizni 23 ming dollar qilib beryapmiz. Bu mashinamizni 19500. 19500 dollar. Xo'p, shunda farqi, aka, nimasida buni? Mestasidami yoki? Jack M4'da 11 kishilisiga qaragandagi farqi o'rindig'ida. O'rindiq soni 2 taga kamaytirilgan. Ha, bunda komfortroq, ha? Bu ham komfort. Mexanikasi, monitorlari bu 220 km tezlikda. Hozir bu iminna avtomat korobka varianti bo'lish kerak, aka. Yo'q, bu mexanikasi. Mexanika ekan? Xo'p, mexanika varianti M4. Vau, manasidagi qoralari yetsa bor. Yetti kishiligimiz aka bu. Bu mashinamiz 9 kishilik, aka. Bu yerda 2 tur, 8 plus 1. B kategoriya bilan bemalol haydayverishadi. Lekin komfortligi ham, uncha-unchaga shofyor ham charchatmaydi. Zo'r. Bu mashinalarimizni eng asosiy o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mashinalarga qaraganda farqi hammasini zadniy kamerasi bor. Zadniy kamerasi bor. Zadniy ko'rganda, masalan, monitorda chiqazib beradi. Qiynalmasdan, masalan, parkovka qilishda, boshqa narsalarda foydalanish imkoniyati bor. Hattoki Jack Sunrem avtomobilimizni ham orqa kamerasi 2 ta qilib jihozlangan, bittasi video registrator uchun, bittasi mana yoqdagi katta ko'rganingizdek monitor uchun qilib ishlangan. M3 nalichida сразу yarim soat ichida xarid qilib ketsa bo'ladi. Сразу pulini to'lov qilishsa, yarim soatda dokumentlarni hal qilib beramiz. Shu yo'q, polisda M3, M4 avtomobillari akalar sotuvda tayyor, ko'rayotganmiz seni. Endi komfortli jihatdan M4 da cruise control, aka. Qolaversa klimat kontrol tizimlari anchagina uzunligi kuchli. I puli ham shunga yarasha. Qancha farqi bor o'rtasidagi? O'rtasidagi farqi 4,5 ming dollar. 4,5 ming dollar. Xuddi shunaqa. Shuning uchun akalar bemalol kelib, avtosalonning bu telefon raqamlari ishlaydi. Bemalol aloqaga chiqib turib xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Akajon, ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Yaxshilikda ko'rishingiz. Bo'ldi, barchangizni China Motors avtosalonida kutib qolamiz.